bir yigit kelib payg'ambarimiz alayhissalomga otasidan shikoyat qildi otam mani topib kelgan hamma molimni ishlatib yuboryapti dedi bunga haqqi bormi dedi payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki otangni chaqirib kel borib otasini rasululloh sollallohu alayhi vasallam chaqiryapti deganlarida ota bechora bildiki uni haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shikoyat qilibdi otasi o'g'liga sen ketaver man orqangdan boraman dedida orqasidan ketyapti o'zlari shoir tabiat inson bo'lgan ekan ichida bolasidan shu darajada ranjiganidan o'g'lidan ranjib bir she'r yozib yozbyuboribdi she'rni tiliga ham chiqarmagan baribir bolasini ehtiyot qilib faqat dilidan o'tkazibdi qalbidan o'tkazibdi <laughs> ayni shu paytda jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalomga tushib ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizga ta alloh taolo salom aytadi hozir sizni oldingizga bir mo'ysafid odam kelyapti shunga ayting sen ichingda kelgan ammo tilingga chiqarmagan narsani aytib ber deb so'raysiz dedilar haligi odam keldi o'g'li turibdi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam undan san hozir kelayotganingda ichingda aytib tilingga chiqarmagan bir narsa bor ekan shuni aytib ber dedi haligi ota hayron qoldi payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamga yana bir karra iymon keltirib siz haqiqiy rasululloh ekansiz axir buni men tilimga ham keltirmadim qalbimdan o'tdi qayerdan bildingiz manga bildirildi o'sha ichingdan o'tgan narsani aytib ber deganda haligi odam she'r o'qib berdi boqdim seni jon bolam qalbim sururga to'lib quvonchga to'ldi olam ulg'ayding yigit bo'lib bo'ldim kechalar bedor senga yetganda alam tanda qolmadi mador yetdi ko'klarga nolam go'yo edim men bemor boshga yog'ilib toshlar qalbimga to'ldi ozor ko'zdan to'kildi yoshlar firoq meni qo'rqitdi chang solib senga o'lim dardlar meni yiqitdi ming min titroq tutdi qo'lim o'sting bo'lib alp o'g'lon kamolga yetib asta so'zlaringdan yurak qon bo'ldimku bolam xasta qilding menga qo'pollik qalbimga berib ozor ko'zlarimga boqding tik mahzunlik bo'ldi hazor otamanmi o'g'ilmi bo'lib qoldim men hayron g'amga to'ldirding dilni yurakni qilib vayron aqli yo'q nodon deding shuni sendan ko'rganim kuchsiz